Ajoyib komplektimiz. Narxidan boshlayman. Komplektimizdan 12 ta stul bilan stol narxi 1500 dollar. Nimaga narxidan boshladim? Buni sifati, вид i, ko'rinishi bu narxga juda ham a'lo, xudo xohlasa. Stolimiz 3,5 metrli, 3 ga 3,5, eni 1,20, Odessa stolimiz. Stulimiz Lochin modelimiz. Yog'och chinordan ishlangan 100%. Boshqa сосна, teri aralashmagan, toza chinor. Laklarimiz, краска larimiz Gench fabrikani mahsuloti, турецкий Gench fabrikani lak краска larini ishlatamiz. Matolarimiz Turkiya, поролон Rossiya. Xudo xohlasa, sifatlari juda ham a'lo. Шкурка lari идеальный qilingan. O'zi naqshlari ham chiroyli. Bemalol kelib, ko'rib xarid qilsangiz bo'ladi. Do'konimizda mavjud. Bundan tashqari yana juda ham ko'p assortimentimiz bor stol stulda. O'zimiz ishlab chiqaramiz. Ha, aytgancha, agar stol stullarni, спальня, yotoqxona to'plamlari, гостиный набор lar hamda мягкий mebeldan birinchi qo'ldan xarid qilishni xohlasangiz, 39 mebelga kelaverasizlar. O'zimiz do'konda hammasi bor.